Eng ko'p savol mana shu shampunimiz, ya'ni soch to'kilishiga qarshi shampunimiz haqida bo'lyapti. Narxi nech pul, qayerdan olsam bo'ladi? Onlayn magazindan xarid qilasiz. Onlayn ishimiz va onlayn tarzda sizga biz yetkazib beramiz. Доставка xizmatimiz barcha viloyatlarga, davlatlarga ham bemalol mavjud. Siz 90 689 45 raqamiga Telegram yoki WhatsAppdan bog'lanasiz. Bu shampunimiz esa hozirda 25 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Agarda sizni sochlaringiz juda juda quruq bo'ladigan bo'lsa, buni yoniga biz laminati seriyamizdan mana shunday balzamini ham xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Shunda sochlaringiz, demak, to'kilishi to'xtaydi va shampunimiz o'z ishini bajarib beradi. Balzam ishlatsam, sochim to'kilib ketmaydimi degan opa singillarimizga balzamimiz ham sochingizni ildizlarigacha mustahkamlab, sochingizni silliq holatga keltirib, taralashini juda ham tezlik bilan yaxshilab beruvchi mahsulot hisoblanadi. 90 689 45 raqamiga Telegram, WhatsApp orqali yozing. Sizga доставка xizmati, qanday qilib bu mahsulotni olishingiz mumkin, hammasi haqida ma'lumotlar yetkazamiz.